Joriy yilning noyabr oyida Yangi O'zbekiston, yangicha dunyoqarash g'oyasi ostida targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Tumanimizda ham ushbu shior asosida tashkil qilinayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tobora qizg'in tus olmoqda. Madaniyat, san'at, adabiyot, ta'lim namoyandalaridan iborat targ'ibot guruhlari tumanimizdagi mahallalarda bo'lib, aholini yurtimizda va dunyoda bo'layotgan siyosiy, ijtimoiy-iqtisodiy vaziyatdan xabardor qilishmoqda. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlarning mazmun mohiyati va ahamiyatini keng jamoatchilikka yetkazishmoqda hamda xalqimizga xos azaliy qadriyatlarni aholi orasida targ'ib qilishmoqda. 16 noyabr kuni Choykol madaniyat markazida To'lqin nomli mahalla guzari binosida, Do'stlik nomli mahalladagi Amudaryo muhandislik texnikumida hamda Daryoboyi mahallasidagi 21-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida o'tkazilgan tadbirlarda mahallalardagi aholi vakillari katta qiziqish bilan ishtirok etdilar. Butkul O'zbekiston bo'ylab, mamlakatimiz bo'ylab жаңаша O'zbekiston, жаңаша көзқарастар бағдарламасы бойынша үлкен халықпен ұшырасулар, дидарласулар, байрам кешелері өтіп жатырды. Бұл байрам кешелері біздің халқымыздың рухын және де көтереді. Оларды көріп тұрып, олардың көздеріндегі қуанышты көріп тұрып, бүгінгі күнге болған шүкіршілікті, ертеңгі күнге болған сенімді көріп тұрып, адам өзі толқып кетеді. Біздің өздерімізде жүде осындай халықпен ұшырасулар жүде көп жақсы нәтиже беретұғынлығына енді сеніп отырмыз да. Олардың арасында қанша елді бізге қазір арамызда ілім докторлары бар, ілімпаздар бар, жазушы шайырлар бар, қосықшылар бар, ойыншылар бар. Бұлардың бәрі халықтың қызметінде екенлігін көріп тұрып, халқымыз қуанып, және бір мәрте біздерге жүрегін, кеулін ашып, өзінің ішіндегі дәрділерін, қуанышларын, шүкіршілігін әмесін айтып, бірге суретке түсіп, бірге ойынға ойын ойнап, ұлыма сырлас болып кеттік халықпенен. Бұл бізді әсіресе біз дөретуші инсанлар үшін халықпенен және де жақынласу, және де сырласу, және де олардың кеулін көтеру біз үшін үлкен бақыт. Бұл бақытты біз еш жерден таба алмаған болар едік. Біз мемлекетіміздің міне осындай бағдарламалар бойынша қызмет етіп отырғанына оған да қуаныштымыз. Біздің ұшымызға еш ілхам қосылып, енді дөрете жақ дөретпелеріміз жүде байып, қалбымыз байып отырды. Бұның үшін жүде қуаныштымыз, халқымыз әр дайым осындай бақытлы күндері менен, бақытлы кешелер менен толысып, тойлары көп болып, жүде бір шат болып жүрге дейміз. Shuningdek, kunning ikkinchi yarmida Bosuv mahallasidagi 26-sonli maktab binosida, Qipchoq ovulidagi 1-sonli kasb-hunar maktabida, Amir Temur ovulidagi 4-sonli maktabda hamda Uyshun madaniyat markazida tashkil qilingan targ'ibot uchrashuvlarida, ayniqsa ijtimoiy himoyaga muhtoj, ehtiyojmand, boquvchisini yo'qotgan, kam ta'minlangan aholi vakillari hamda yoshlar keng jalb qilindi. Aytish kerakki, mahallalarda o'tkazilayotgan madaniy ma'rifiy targ'ibot tadbirlariga aholi, birinchi navbatda ijtimoiy himoyaga muhtoj kishilar, uyushmagan yoshlar, ehtiyojmand xotin-qizlar, keksa avlod vakillarini jalb etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Pandemiya davrida davlatimiz tomonidan aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, birinchi navbatda ehtiyojmand qatlam vakillariga katta e'tibor qaratish, shuningdek, islohotlar mazmun mohiyatini aholiga yetkazish, uning har bir kishi hayoti, farzandlari kelajagiga ta'sirini tushuntirish maqsadida tashkil etilgan ushbu tadbirlarda adabiyot, san'at, madaniyat vakillari tomonidan she'rlar, kuy va qo'shiqlar ijro etilmoqda. Yangi O'zbekiston, yangicha dunyoqarash shiori ostida yurtimiz bo'ylab o'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlarida yurtdoshlarimizga Yangi O'zbekistonning yangicha yuksalish yo'lida dadil odimlayotgani, O'zbekiston buyuk allomalar va mutafakkirlar yurti ekani, kelgusida albatta ajdodlarga munosib avlodlar shu zaminda kamolga yetishi, erishilayotgan har bir yuqori natija xalqimizning mehnati hamda jasorati tufayli qo'lga kiritilayotgani haqida so'z yuritilmoqda.
Qayd etish joizki, O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida belgilangan yoshlarga oid davlat siyosatini takomillashtirish, yoshlarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, ularning barkamol bo'lib voyaga yetishishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratish borasida bir qancha muhim islohotlar olib borilib, amaliy ishlar yo'lga qo'yildi hamda muayyan natijalarga erishilmoqda. Shunga qaramay, bu borada bajariladigan ishlar hamisha keng ko'lamli bo'lib, o'z dolzarbligini saqlab qolaveradi. Mazkur islohotlarning uzviy davomi sifatida mahallalarda tashkil qilinayotgan keng qamrovli tadbirlarga aholi vakillari, ayniqsa yoshlarni jalb etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Targ'ibot tashviqot tadbirlaridan yanada ulkan marralar ko'zlangan. Tadbirlar tumanimizning ovul va mahallalarida davom etmoqda. Ota-bobolarimiz yong'inni bejizga tilsiz yov deb atashmagan. Xonadonlarda yoki korxona tashkilotlarida umumiy ovqatlanish, savdo shoxobchalarida salgina ehtiyotsizlik yoki nosoz uskunalardan foydalanish yong'in kelib chiqishiga, ko'pgina talofatlarga sabab bo'lishi mumkin. Ayniqsa, kuz-qish mavsumida kunlar sovib ketishi oqibatida tabiiy gaz, elektr energiyasiga ehtiyoj kuchayadi. Ushbu qulayliklardan foydalanishda alohida ehtiyotkorlik talab etiladi. Bu borada aholi orasida keng targ'ibot yurgizilishi, yong'in kelib chiqishining oldini olish choralari haqida ogohlantirishlarga qaramay, afsuski yong'in sodir bo'lishiga barham berilmayapti. Shunday ko'ngilsiz holatlar yuz berishi oqibatida odamlarning sog'lig'iga zarar yetishi hollari ham uchramoqda. 14 noyabr kuni tuman tibbiyot birlashmasida yong'in sodir bo'lganida chora tadbirlar qo'llashni targ'ib etishga bag'ishlangan amaliy taktik mashg'ulot o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i, uning o'rinbosarlari, bo'lim va bo'linma boshliqlari, qism navbatchi smena tarkibi bilan 2020-yilda o'tkaziladigan yong'in o'chirish amaliy taktik mashq va mashg'ulotlar yillik rejasiga muvofiq o'tkazilgan ushbu tadbir 2 bosqichda amalga oshirildi. Dastlab kasalxona binosining 3-chi qavatida joylashgan jarrohlik bo'limi oshxonasida shartli ravishda yong'in holati sodir qilindi va ushbu ko'ngilsiz hodisada jarohat olgan shaxslar yong'in o'chirish avtonarvoni yordamida bo'lim joylashgan 3-chi qavatdan evakuatsiya qilindi. Tadbirning 2-chi bosqichida esa 1-chi bosqichda jabrlanganlar xavfsiz hududga olib chiqildi va 1-chi tibbiy yordam ko'rsatildi. Yuz bergan yong'inni tezkorlik bilan o'chirish bo'yicha amaliy taktik o'quv mashg'ulotiga Taxiatosh tumani favqulodda vaziyatlar bo'limidan bitta yong'in o'chirish avtokarvoni, yong'in o'chirish uskunasi, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limidan 3 maxsus yong'in o'chirish avtomobillari, 57 nafar shaxsiy tarkib a'zolari jalb qilindi. Ushbu amaliy taktik mashg'ulotga Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasining tezkor boshqaruv markazi boshlig'i podpolkovnik Bahrom Yaxshiboyev, guruh rahbari Rustam Seytirzayev, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Hamro Matyakubov, tuman tibbiyot birlashmasi bosh shifokori Zokir O'rozboyevlar ishtirok etdilar. Mas'ullar yo'l qo'yilgan xato kamchiliklar xususida batafsil bayon etib, ularni bartaraf etish yuzasidan o'z maslahatlarini, tavsiyalarini berdilar. Yong'in sodir bo'lganda uni o'chirish, jabrlanganlarni xavfsiz hududga o'tkazish va ularga birinchi yordam ko'rsatish yuzasidan o'tkazilgan amaliy taktik mashg'ulot fuqarolarga shunday ko'ngilsiz voqeaga duch kelganida qanday yo'l tutishi lozimligi xususida ko'pgina ma'lumotlar yetkazgani bilan ahamiyatli bo'ldi.